Yaqinda 30 yoshga to'laman va 20 yoshlarni endi yashayotgan qizlarga o'z tavsiyalarimni bermoqchiman. Birinchisi, bu hayotingizda bor bo'lib, bor bo'lmaydigan, yo'q bo'lib, yo'qolib ketmaydigan insonlarni hayotingizdan iloji boricha tezroq chiqarib oling. Chunki bu insonlarni siz bilan hech qanaqa jiddiy niyat yo'q. Ular shunchaki sizni chalg'itib, vaqtingizni olish bilan band. Ikkinchisi, bu hayotdagi xohishlaringizni 5, 10, 15 yildan keyin o'zingizni qaysi pozitsiyada ko'rmoqchi ekanligingizni aniqlab oling. Chunki o'z niyatiga ega bo'lmagan insonlar boshqalari niyatini xizmatkorlariga aylanishadi. Uchinchisi, bu boshingizga biror ish tushganda darrov kimgadir aytib berishga emas, o'zingizga yuzlanib, o'zingiz bilan gaplashishga harakat qiling. Har qanday muammoni yechimi sizni ichingizda yashiringan va boshqalari qalbidan chiqqan yechim sizni hayotingizda ishlamasligi mumkin. Siz bu tavsiyalarga yana nimalarni qo'shimcha qilgan bo'lardingiz? Kommentariyaga o'z tavsiyalaringizni yozib qoldiring. Video ma'qul kelgan bo'lsa, like bosing, komment yozing va men tez orada sizga bu videoning ikkinchi qismini chiqaraman.